Zahiriddin Muhammad Bobur. Bobur 1483-yil 14-fevralda Andijonda tug'ilgan. U buyuk sarkarda Amir Temurning 5-avlodi. Shayboniyxon bilan o'rtasidagi to'qnashuvlar sabab vatanini tark etishga majbur bo'lgan. Hindistonda Boburiylar sulolasiga asos solgan. 1526-yilda Panipat jangida Dehli sultonini mag'lub qilib, Hindiston hukmdoriga aylangan. Muhammad Bobur turkiy, fors, arab va hind tillarini bilgan va shu tillarda ijod qilgan. Bobur Mubayyin, Xatti Boburiy, Harb ishi kabi asarlar yozgan. Uning mashhur Boburnoma asari 15-16 asrning siyosiy va ijtimoiy hayoti haqida aniq va batafsil ma'lumot beradi. Bobur Qobulda Bog'i Jahon Oro, O'rta Bog', Bog'u Vafo va Bog'u Bobur kabi oromgohlar bunyod etgan. Adib va buyuk sarkarda 1530-yil 26-dekabrda 47 yoshida Hindistonning Agra shahrida vafot etgan. Keyinchalik uning vasiyatiga ko'ra qabri Qobulga olib boriladi va o'sha yerda dafn etiladi. U asos solgan Boburiylar imperiyasi Hindistonda 300 yildan ortiq hukmronlik qilib, buyuk sivilizatsion va madaniy taraqqiyotga ta'sir ko'rsatgan.